U bola katta bo'lsa, sani tan olmaydi. Chunki bu narsa koreyslarni qoniga bor. Ota onaga mehri yo'q koreyslarni. O'zbekiston deb yozyapsiz. Kim aytdi bu narsa millatga bog'liq deb? Menimcha, bu narsa millatga bog'liq emas, bu tarbiyaga bog'liq. Men O'zbekistonda ota onasidan voz kechib bolalarni nechtasini ko'rganmanu. И Koreyada ba'ziga farzandlar, koreys farzandlar ota onasini hamma narsa bilan ta'minlab qo'yganini ko'rganman. Meni qaynonamni ikkala o'g'li ham onasini judayam yaxshi ko'radi. Meni даже erim, armiyadagi erim "Onamga pul berib tur, qiynalib qolmasin", deydi. Har safar shuni deydi. Va kichkina o'g'li ham har oy kartasiga pul tushirib turadi. "Больница ga borib, o'zingni tekshirib tur. U bu joydan kasal bo'lsa, больница ga bor", degan maqsadda pul tashlab turadi. Shunaqa mehribon. Ikkita o'g'li ham shunaqa mehribon. Alloh guvoh, o'z ko'zim bilan ko'rgan narsamni aytyapman. Bu millatga bog'liq emas, bu tarbiyaga bog'liq. Va meni xolam bor. Katta o'g'illari aloqaga chiqmay qo'ydi. То есть aloqa qilmay qo'ydi xolam bilan. Men o'zbek va boshqa o'zbeklarni ham ko'rganman, bolasi umuman aloqaga chiqmay qo'ydi. Men bitta intervyuni ko'rdim, bitta ona intervyu berayotgan ekan: "Iltimos, meni bolam uyga qaytib kel, sendan xafa emasmiz, iltimos, bitta qizni deb bizdan voz kechma, unaqa qilma", degan intervyularni ko'rganman. Bu millatga bog'liq emas. Bu tarbiyaga bog'liq.